16 yoshli atletlarni, shogirdlarimni bugun qanot mushalarga ishladik. Figurasiga baho berasizlar. Qani, oldi qanotlarni ko'rsatinglar. Ha. Молодец. Endi orqamacha turib ko'rsatamiz. 16 yoshda, bu yoshlar hali yosh. Ya, bunday qilib. Ha, yaxshi. Endi siz aytgandek qo'l bilan qanot chiqaramiz. Ha. Bo'ldi. Endi shu obrazda oldimacha ko'rsatamiz. Shu obrazda oldimacha. Ha. Qani? Молодец. Juda chiroyli. Endi bitta presslarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Har bitta atletda press bo'lishi sharti. Kuzatamiz. Chiqaring, chiqaring pressni. Press chiqmayapti. Chiqmayapti press. Bosing. Mana bolada zo'r chiqqan. Qo'l mushaklari. Gavda nima deyapti gavda? Gavdani bitta qimirlatib qo'yamiz. Bekor yurishma, marazlar, o'zim olib chiqaman uyingdan. Shug'ullan fitness bilan. Gaz.